Hasanboy do'smatov shu oy Moskvada ringga chiqadi. Menni Pakyao Ugasga qarshi bo'lajak jang haqida gapirdi. Konor haqiqiy ahmoq. Assalomu alaykum, butun dunyoni titratgan xabarlar bilan Janglar olami kanali. Videoga like va kanalga obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Biz boshlab bo'ldik. Hasanboy do'stmatov shu oy Moskvada ringga chiqadi. Rio 2016 olimpiadasi chempioni Hasanboy do'stmatov professional boksdagi 4-chi jangini o'tkazadi. Do'stmatov 28 avgust kuni Rossiya Federatsiyasi poytaxti Moskva shahrida tashkil etiladigan professional boks kechasida ringga ko'tariladi. Hozircha raqib nomi tashkilotchilar tomonidan oshkor qilinmagan. Bu Hasanboy uchun profi faoliyatdagi 4-chi jang bo'ladi. U oxirgi jangini 3 aprel kuni Humo Arena'da muxlis Kizotaga qarshi o'tkazib, g'alabaga erishgandi. 10 raundga mo'ljallangan jang vakant bo'lib turgan WBA International kamar uchun kechgan va unda Charm Qo'lqop ustamiz raqibini 3-chi raundda nokautga uchratgan edi. Moskvadagi boks oqshomining markaziy jangi sifatida Rossiya chempionlik kamari uchun kechadigan Yusuf Kadiyev Gasan Gasanov to'qnashuvi ko'rsatilgan. Hasanboy Do'smatovning jangi undercard jangdan avval bo'lib o'tadi. Shuningdek 28 avgust kuni boks kechasida o'zbekistonlik bokschilardan Bahromjon Fozilov, Mirzakamol Ne'matov va Eldor Abduqodirov ham o'z janglarini o'tkazishadi. Hozircha ularning raqiblari ham bizga noma'lum. Menni Pakyao Ugasga qarshi bo'lajak jang haqida gapirdi. Filippinlik bokschi Menni Pakyao yarim o'rta vazn WBA kamari sohibi Yordenis Ugas bilan jangga past nazar bilan qarayotgan yo'q. Fikricha, bu juda yaxshi va shu bilan birga men uchun qiyin jang bo'ladi. Bu bahs past nazar bilan qarayotganim yo'q. Raqibga bo'lgan munosabatimda o'zimga haddan ziyod ishonib yubormayapman, dedi Pakyao. Eslatib o'tamiz, Ugas Pakyao jangi 21 avgust kuni Las Vegasda o'tkaziladi. Konor haqiqiy ahmoq. Yengil vazn toifasida sobiq UFC kamari sohibi Habib Nurmagomedovning murabbiyi Javier Mendes Konor Makgregor haqida fikrlarini bildirdi. Unda pul bor, biroq avvalgi kabi sportchilik mashhurligi yo'q. Shu sabab ham Konor bu holatga chiday olmadi va haddan tashqari ortiqcha gaplarni gapirib yubormoqda. Bunday gaplar bilan kimga yoqish mumkin? U haqiqiy ahmoq. U boshqaruvni yo'qotib qo'ydi. Bunday holatdan esa afsusdaman, dedi Mendes. Biz doimgidek eng yaxshilarini sizga tortib qilamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog'omon bo'ling.